Bugungi kunda respublikada paxta ekiladigan maydonlarda g'o'zani parvarishlash, agrotexnik tadbirlarni amalga oshirish qizg'in pallaga kirgan. G'o'za qator oralariga ishlov berish va chuqur yumshatish muhim agrotexnik tadbirlardan biri hisoblanadi. Ayniqsa joriy yildagi ob-havo sharoitidan kelib chiqib, ushbu muhim tadbirlarga o'ta omilkorlik va mas'uliyat bilan ilmiy asosda yondashish talab etiladi. Kultivatsiya qilishdan maqsad yerdagi namni o'ziga saqlash uchun qilinadi. Ya'ni havo isigan sari quyosh nasos vazifasini bajaradi. Tagdagi g'urun suvidagi suvlar yuqoriga kapillarlar orqali ko'tariladi. Ko'tarilgandan keyin agar kultivatsiya qilinmagan bo'lsa yoki sifatsiz qilingan bo'lsa, kelgan nam uchib ketadi. Uchib ketgandan keyin o'zi bilan olib kelgan o'simlik uchun foydasiz, zararli tuzlarni chiqarib yerning yuziga tashlab ketadi. Agar biz kultivatorni qozon shaklida ishlov beradigan bo'lsak, mana shu yerda mana qarang, bu esa 7-8 cm. Bu yog'i ham 7-8 cm. Demak, 15 cm olib tashlaydigan bo'lsak, 75 cm ni qozon shaklida qilib ishlov berishimiz kerak. O'shanda pastdagi kelayotgan nam yumshatilgan, mayinlangan tuproqqa kelib uriladi. Ham yerni yumshatadi, ham zaharli narsalarni yuqoriga olib chiqishini oldini oladi. Bitta kultivatorni o'zi bir vaqtda o'zida 10 tadan ko'proq holatni bizga tiklab ketadi. Buni boshqa texnika bilan qilib bo'lmaydi. Mana o'lchaydigan bo'lsak, mana paxta bilan paxtaning arasi 90 cm. Yumshatilgan joyini oladigan bo'lsak, 74 cm ni tashkil qilyapti. Demak, 74 cm'dan qilib agar yumshatadigan bo'lsak, maqsadga erishamiz. Mana qaranglar, 26-27 cm chuqurlikda chuqur yumshatkimiz yumshatib ketyapti. Bu nima uchun kerak? Biz mana shunday agar chuqurlikda qiladigan bo'lsak, erta suv kelgan vaqtda suv o'sha yergacha boradi, ikki tomonini bo'shatib beradi. Ya'ni ildizlarni harakatlanishi uchun va ildizlarni oziqani olishi uchun imkoniyat yaratib beradi. Mash vegetatsiya jarayonida biz 11 tagacha kultivatsiya ishlarini olib boramiz. 4 marta sug'orish, 2 marta kultivatsiya qilamiz, oziqlantiramiz, 3-uchinchisi oziqlantirib, 4-uchinchisida nareska deymiz, ocharini ochib turib suvni beramizda. Undan keyin yana kultivatsiya ishlari olib boriladi. Jami ish jarayon 10-ta, 11-ta yer sharoitiga qarab kultivatsiya ishlari olib boriladi. Yumshatgichning ahamiyati juda katta narsa. Yer chuqur ekan, bu yer namligini yaxshi ushlaydi. Boyaga aytgandek, buni paxtalarni tagiga, tomirlariga yaxshi namlarni olib borib, ko'proq ushlab turadi. O'shaning hisobiga paxtamiz tez suvsamaydi, vaqtida ishlov berish imkoniyatini yaratib beradi bizga.